Guljamol Asqarovna. O'zbekiston madhi. Vodiyi kelindek nozlangan yurt bu. Vohasi kuyovdek otlangan yurt bu. Manglayiga zardan zarxonlar solib, o'zbekka Xudodan xatlangan yurt bu. Otamning ko'ksidagi baland surxonim, ona Samarqandim, qadim qo'rg'onim, Bobur hasrati-yu sog'inchi bo'lgan, odamlari jondek, jon Andijonim. So'lim Farg'onada salomlar bo'lsin, Namanganga dilbar kalomlar bo'lsin. Yurtga podsho bergan Qashqadaryoning yuzi yorug' bo'lsin, boshi tik bo'lsin. Sirdaryo labida sirlar ko'rarman, Buxoro bag'rida pirlar ko'rarman. Zomin tog'laridan nazar tashlasam, Jizzaxday baxmaldek qirlar ko'rarman. Kim kelsa boshini silagandir u, buyuklarga iqbol tilagandir u. Boshida ulug'lab qora qalpoqni, poyi ham taxt bo'lgan go'zal Toshkent bu. Xorazmda xonlar izlari bordur, Parkentning parivash qizlari bordur. Yangi xonadondek go'zal Navoiy, senda hazratimning ko'zlari bordur. Mangu zafarlarga otlangan yurtim, o'zbekka Xudodan xatlangan yurtim. Baxtga safarlaring muborak bo'lsin, to'yu zafarlaring muborak bo'lsin.